Bir yigit aytadi: "Uyimda o'tinlar jamlanib qolgan ekan, o'zimga yoqmadi. Shuni yoqish uchun tayyor qilib qo'yish kerak. Ikki bo'laklab yoki ba'zi birini to'rt bo'laklab chiroyli holatga keltirishlik kerak. Shu yoqmayapti menga. Bir ishchi yollayman, shu meni o'tinlarimni ikkiga bo'lib, biz yondiradigan pechkaga bo'ladimi yoki o'tinga bo'ladimi, chiroyli qilib bersin", deb birovdan telefon raqam oldim. Shu odam o'tinlarni chiroyli qilib maydalab, chiroyli qilib beradi. Narxi ham uncha qimmat emas, dedilar. U bilan bog'landim, ertaga keladigan bo'ldi, deydi. Telefonda gaplashganimda bir qariroq odamni ovozi. Men o'yladimki, endi telefonda odamni ovozi har xil tuyuladi. Qari odamniki yosh, yosh odamniki qari odamday yoki kasal odamniki ozgina qalinroq ovoz chiqishligi mumkin. Aytilgan vaqtda keldi, qarasam haqiqatda qarigan shol, go'yoki ko'zim oldida bolg'asini, boltasini, o'tin yoradigan boltani zo'rg'a ko'taradiganday. Meni o'tinlarim ko'p. Men o'yladim, bu o'zi zo'rg'a boltasini ko'taryapti-ku. O'tinni qanday yorsa kerak bu? Shu ham bo'larkanda. Mayli. Yoshi kattaroq bo'lsa, qilolmasa ham, eplolmasa ham, kun bo'yi urinib yarmini qilsa ham mayli, o'sha pulni beraman, qarigan chol uchun mayli, qolgani ehson, dedim, deydi. Subhanalloh, keldi. Oldida choy etib qo'ydim. Men bilan bemalol bir yana yarim soat suhbatlashdi. Men ichimni xavotir bosdi. Bu vaqtni o'tkazyapti, ishni qachon qilsa kerak? Va endi ishlaymiz, dedi. Men ham o'z ishimga bordim. U borardi. O'tin, kesib qo'yilgan o'tinni bu yoqdan qarardi, keyin orqasidan qarardi. Yon atrofidan, to'rt tomonidan qarardida bir joyga qo'yib, bolta bilan ohista bitta urardi, ikkiga bo'linardi. Ikkinchi o'tinni ham xuddi shunday qilardi. Olardi, ikki chetini qarardi, qo'yardi, joyiga qo'yardi, to'g'rilardi, ozgina yonroq qo'yardi, bitta urardi, bittaga ikkiga bo'linardi u. Men ishimni tashlab uni kuzatdim. Shuncha o'tinlardan birortasini boltasini ikki marta urganini ko'rmadim. Bitta urardi, ikki bo'lakka bo'linardi u. Subhanalloh, dedim. Hozirku bu boltasini zo'rg'a ko'tarib yurayotgan qari chol edi bu. Lekin boltani uradi, bolta urilgandan keyin teng ikkiga bo'linadi o'tin, deydi. Qarab turdim, bir pasda men uchun ko'zimga katta ko'ringan o'tinlar to'dasini bir pasda ikki bo'lakka tashlab hammasini bo'ldi. Men unga hayron qoldim va bir o'tinni ikki marta urganini ko'rmadim, deydi. Ishini bo'ldi, va'dalashgan pulni men unga berdim. Ovqatlandik, dildan suhbatlashdik va unga aytdim: "Otaxon, sizga bir savolim bor. Xo'p. Siz o'tinni u yog'iga, bu yog'iga, orqa oldiniga qaraysiz, qo'yasiz, to'g'rilaysiz, bittaga urasiz, biror bir o'tinni ikki marta urganingizni men ko'rmadim. Buni siri nimada? Bu muvaffaqiyatni siri nimada?" deganda otaxon kulib yubordi. Endi meni yarim kun ishlatib, o'tinlaringni maydalattirib, butun umr o'rgangan ilmimni men bittaga senga aytib yuborishim kerakmi, dedi. Xo'p, nima qilay unda desa, hozir bergan pulingni 10 barobarini berasan, keyin aytaman, dedi. Mayli, dedim. Bu otaxonda bir gap bor dedimda, pul bor dedik bizda. Mayli, berdim, dedim. Mana 10 barobarini yana sanab berdim. Ayting, dedi. Bu odam otaxon savol berdilar. Sen qaysi kasb egasisan, dedilar. U aytdi, men jarrohman, men tabibman, dedi. Xirurgman, dedi. Xo'p, dedilar. Senga meni bir savolim bor. Sen jarroh xirurg bo'lsan, sen tushlaringda odamlarni bir joyni yirtib, tikib, operatsiya qilib chiqasanmi, dedilar. U aytdimki, yo'q. Sen bir xayol sursang, xayolingda bir odamni bir joyi sinsa, o'sha joyni to'g'rilab, bir joylarni tikib, bir joylarni shifo davolash xayolingga keladimi? U aytdiki, yo'q. Men ishxona, qanday seni ishing? Men 9da ishga boraman, o'tiraman kasalxonaga, tabib kelsa, biror bir bemor kelsa, unga yordam berishlik kerakmi? Uni bir joyi og'rigan bo'lsa, davolash kerakmi? Bir joyini tikish kerakmi? Shu kasalxonada ish vaqtimda nima holat bo'lsa, shu ishni qilamiz. Bo'ldi, uyga qaytamiz. Undan keyin uni xayoli, tashvishi bizda yo'q dedi. Otaxon nima dedi? Unday bo'lsa sen kasbingni o'zgartir. Sen bu kasbni asl egasi emassan dedi. Nima uchun dedi u? Men bu uchun 7 yil o'qiganman. Zamonasida 11 yil o'qitishgan. Hozir 4-5 yil o'qishyapti. Tabib bo'lishlik uchun, doktor bo'lishlik uchun. Yo'q dedi, sen kasbingni boshqaga o'zgartir. Bu kasbni egasi emassan dedi. Nima uchun dedim otaxonga qarab. Men xayolimda ham o'tin yorib chiqaman. Uxlasam o'tin yorish tushimga ham kiradi. Bo'sh qolsam o'tin yoraman va o'rganaman, izlanaman dedi. Toyinki bir narsa xayolingizga ham kirib, tushlaringizga ham kirib, uni mukammal bajarishlik yo'lini topmasangiz, siz u kasbni mutaxassisi emassiz, siz kasbingizni o'zgartiring dedi. Men dedi, shu ishni to ustasi bo'lgunimcha mana shu jarayonni bosib o'tganman dedi. Shuning uchun haqqoniy darajada men birorta o'tinni 2 marta boltam bilan urmayman. Bitta urganimda 2ga bo'linadi u dedi. Subhanalloh. Biz nima uchun bu gapni aytyapmiz? Birodar, ibodat qilmoqchimisiz yoki ishlamoqchimisiz? Birodar, qoyillating. Yarim yo'lda qolib ketmang. Yo uni mukammal cho'qqiga yetkazing, yo birodar yo'ldan qayting, boshqa bir kasb bo'ladimi, boshqa bir yo'l bo'ladimi? Birodar, shuni tanlang. Alloh taolo shunda har bir bandaga mutaxassislik qobiliyatini, yaxshilik qobiliyatini Alloh beradi. Birodar, Allohdan so'rang. Demak, shu kasbni, demak ibodat qilmoqchimisiz? Zo'r ibodat qilishingizni Allohdan so'rang. Bir kasb egasimisiz? O'sha kasbni katta mutaxassisi bo'lishligini Allohdan so'rang. Izlaning, harakat qiling, Allohdan so'rang, ilm o'rganing va inshaalloh harakatda bardavom bo'ling. Alloh sizga beradi inshaalloh.